Bu kum saat koronavirüs yuquşu sürati tezligi. Uni R deb ataymiz. Virus ilk tarqagan payti R, ya'ni yuqish tezligi 3 ta edi. Ya'ni bir bemor virusni yana 3 kishiga yuqtirar edi. Endilikda esa karantinga kirgan davlatlarda ana shu R 3 tadan bittaga tushib ketdi. Bu degani virusning yuqish hollari kamaydi. Lekin karantin yumshatilsa nima bo'ladi degan savol o'rtaga chiqadi. Unda virusning tarqashi yana biroz ko'payadi. R surati bittadan oshsa virus yana bosh ko'taradi. Yuqish surati yoki R bittadan kam ushlab turilishi muhim, chunki epidemiya jilovlanadi. Vaksina chiqib dunyoda barcha uni olmaguncha R bitta bo'lishi muhim. Bu uchun odamlar bilan orada ijtimoiy masofani saqlang.